İnşallah. O'zbekiston bo'yi basting ko'rsat endi. Pahlavonim, yetdi senga navbat endi. Olam uzra xilparasin abad endi. Sohibqiron Temur tug'i, yashil bayroq. İnşallah. Erk degani o'zi kelib eshik qoqmas. Jon chekmasang osmonlardan omad yog'mas. Qatoringda botirlaring bo'lsin og'mas. Gurkirasin alpomishlar o'tgan tuproq. İnşallah. Oltin beshik avlodining maskanisan. Alisherlar, Ulug'beklar vatanisan. Yashnagani o'z asliga qaytganisan. Turon yurtda yonsin qayta so'ngan chiroq. İnşallah. Alla aytsang ayvoningda uxlar quyosh. Senga mudom iymon yo'ldosh, islom yo'ldosh. Bor bo'lsin shu 40 o'rim soch, o'smali qosh, oq yaktagu beqasam ton, shohi belbog'. İnşallah. Totu yurtda tuproq o'zin tog' aylagay. Bir-birini qo'llagan el kam bo'lmagay. Bolalari Turkistonni bog' aylagay. Abad yashar, xazon bo'lmas endi bu bog'.